Paytaxtımızda Özbekistan'daki İslam Sivilizasyası Merkezi olimleri tomonidan 5 tilda nashr etilgan Temir tuzuklari kitobining taqdimoti bo'lib o'tdi. Kelgusida Yevropa mamlakatlari va shu bilan birga AQSh davlatida taqdimotini o'tkazmoqchimiz. Shuningdek, ushbu tadbirda yana bir Sharq mumtoz adabiyotining yorqin namoyandasi Maxtumquli merosi namunasidan tarkib topgan asar mutaxassislarning e'tiborini o'ziga jalb etdi. Maxtumquli hazrat haqida gapiradigan bo'lsak, u kishining hayoti ham, ijodi ham bugungi O'zbekiston hayoti bilan bog'liq ekanligini kuzatamiz. Ushbu jarayonlar va muloqotlarning mazmun mohiyati ko'rsatuvimiz davomida e'tiboringizga havola etiladi. Aslida beboha tarixiy, ilmiy, diniy, adabiy va madaniy merosimiz namunalarini asrab avaylash, ilmiy o'rganish hamda ularni keng jamoatchilik e'tiboriga havola qilish O'zbekistondagi Islom sivilizatsiyasi markazi faoliyatining ustuvor yo'nalishlaridan biridir. Va o'z navbatida bu benazir meros namunalari xalqimiz, ayniqsa yoshlarimiz ongida vatanga muhabbat, odob-axloq, yuksak ma'naviy barkamollik, halollik va poklik kabi tushunchalarning shakllanishida katta ahamiyatga ega. Avvalo, mana shu O'zbekistondagi Islom sivilizatsiyasi markazini ta'sis etilishi o'zi juda katta ahamiyatga ega. Chunki bu dargohda endi butun tariximiz, buyuk ajdodlarimizni bizlarga qoldirgan bebaho meroslari o'rganiladi va ular dunyo tillariga tarjima qilib namoyish etiladi. Shu faoliyatlar anchadan beri boshlanib qolgan. Shu kungacha bir necha buyuk ajdodlarimizni bizlarga qoldirgan meroslarini qayta nashr etish, tarjimasini nashr etish boshlandi. Ilmiy markaz xodimlari tomonidan nashrga tayyorlangan 5 tildagi temir tuzuklari taqdimoti esa ana shu singari sa'y harakatlarining amaldagi ifodasidir. Uchrashuvda aytib o'tilgandek, temir tuzuklari beqiyos tarixiy manba sifatida juda qimmatlidir. Mazkur asarning qo'lyozma va toshbosma nusxalarining ko'pgina xorijiy mamlakatlar kutubxonalarida mavjudligi ham fikrimizning dalili bo'la oladi. Ma'lumki, qaysi bir asar qimmatli amalda zarur bo'lsa, undan ko'proq nusxa ko'chirilgan. Temir tuzuklari ham xuddi shunday manbalar sirasiga kiradi. Undan ko'proq shohlar, hukmdorlar manfaatdor bo'lishgan va shu bois ular bu asar nusxalarini o'zlarining shaxsiy kutubxonalarida asraganlar va ijtimoiy-siyosiy faoliyatlarda undan muhim yo'l-yo'riq sifatida foydalanishgan. Biz mutolaa qilib ko'rdik. Bu o'zbek tilida chiqqandayoq tarqalganda mutolaa qilgan odamlar voy voy, bu bizni buyuk ajdodimiz Sohibqiron Amir Temur butun davlat boshqaruvini, adolatli boshqarish yo'llarini yozib ketibdilar-ku. U hukmdorlik ham har xil bo'ladi. Bu adolona boshqarish alohida. Bu kishi shunchalik adolatli, ham muqaddas islom dinimizni ta'limotlaridan kelib chiqqan. So'zlarini o'qisangiz, eshitsangiz endi huzur qilasizki, bu yerda hech qanday bir g'arazli gap yo'q. Hammasi haqiqat va adolona aytilgan so'zlar. Shuning uchun bu kitobni butun dunyo xalqlari, hatto hukmdorlar, davlat hukmdorlari ham mutolaa qilsa arziydigan kitob bo'lib chiqyapti-da. Shuning uchun men o'ylaymanki, Xudo xolisa bu bizning sivilizatsiya markazimiz kelajakda yana hali minglab nodir qo'lyozmalar, asarlar turibdi. Bularni asta-sekin dunyo tillariga tarjima qilsak, inshaalloh o'zimizni kimligimizni, biz qanday buyuk ajdodlarni avlodi ekanligimizni inshaalloh dunyoga nashr qilgan bo'lamiz. Ilgari Guliston jurnalida Aloxontara Sog'ini tarjimasida bu temir tuzuklari nashr bo'lib qancha ma'lumotlarga qolganini eslasak, hozirgi kundagi bu sharaflar bilan almashtirsak, qanday ulug' ne'matlarga erishganimizni bugun anglaymiz. Hazrat Alisher Navoiy o'z baytlarida ne mulk ishrakim bir farmon yubordim, aning zabtiga bir devon yubordim deganlar. Ya'ni qaysi bir mulkka, qaysi bir mamlakatga, qaysi bir viloyatga, qaysi bir o'lkaga bir farmon yuborsam, shu farmonning, ya'ni shu podshoh farmon yozib bergan farmonni yuborsam, shu farmonning zabti uchun, uning amalga oshmog'i uchun bir devon qo'shib yubordim, bir kitobimni qo'shib yubordim deb aytadilar. Demak, kitob borgan joyga yaxshilik boradi, kitob borgan joyga mehr muhabbat boradi, kitob borgan joyga nur va ma'rifat boradi. Mana shu ma'noda bugun kitob haqida gapirar ekanmiz, bizning ulug' ajdodlarimiz kitob ne'matiga naqadar ulug' e'tibor bilan qaraganini kuzatsak bo'ladi. Masalan, kitoblarimizda, fiqh kitoblarimizda yozilgan kitob bor bo'lgan uyda o'sha oyoq uzatib yotilmasin. Hatto agar yotishga to'g'ri kelsa, kitob tomonga qarab oyoq uzatilmasin degan qavllar keladi.
Hazreti İmam-ı Azam Ebu Hanife, ben umrum boyu kağız bazarından betaharat otmadım deyip kitapka bölgen uluğ itibarlarını, hürmetlerini bildirgenler. Temir tüzüklerinin yurtumuz tarihindeki urnu ve ilmi ahemiyatını itibarga olup, Uzbekistan'daki İslam Sivilizasyası Merkezi tomonidan ushbu tarixiy asar 5'te yani Uzbek, Rus, İngiliz, Fransuz ve Fors tillarida bir cilt şeklinde jamlanıp nashr etildi. Ushbu nashr Merkez ilmi xodimlari tomonidan amalga oshirildi. Asar o'ziga xos sharqona bezaklar vositasida o'quvchilarni jalb qiladigan shaklda dunyo yuzini ko'rdi. Temir tüzükleri nomi bilan mashhur bo'lgan Sohib Qiron Amir Temur Qoraganiyning o'zlari imlo qilib aytib turganda yozilgan, ya'ni o'zlarini ta'lifi hisoblangan Temir tuzuklari kitobini 5 tilda tarjimasi e'lon qilinyapti bugun mana. Bu juda xushxabar xalqimiz uchun. Har qanday eshitgan odam havas qiladiki, shu kitobni bir ko'rsam, o'qisam, mutolaa qilsam. Buni ahamiyati shundaki, nima uchun 5 tilda tarjima qilindi? Buni o'zi asli fors tilida yozilgan. Amir Temur Hazretleri Pars tilida ta'lif qilganlar. Ana undan keyin mustaqillikdan oldingi davrda bir o'zbek tiliga tarjima bo'ldi Alixon Turan tomonlaridan. Undan keyin mana istiqlol sharofati bilan bu kitob bir necha marta o'sha o'zbek tilida nashr etildi. Ammo bugungi kunda bu sivilizatsiya markazi tomonidan sivilizatsiya markazini ulamolari tomonidan endi 5 tilga tarjima bo'lishi bu yana ham quvonchli voqea. Chunki birinchi aytaylik, mana o'zbek tilidagisi bu turkiy zabon, nafaqat o'zbeklar, balki turkiy zabon o'zbekcha tilini tushunadigan juda ko'p xalqlarga bu yangilik bo'ladi. Aytaylik, ozarbayjonlar ham tushunadi buni, o'zbekchasini tatar tilida ham tushunish mumkin. Qozoq, qirg'iz, mana turk tillar, turkman, mana turk millati ham tushunadi. Bu ham juda katta masshtabda egallaydi. Endi rus tilidagisi, bu rus tili endi butun dunyoga keng tarqalgan til. Rus tilida tarqalgani bu ham juda katta voqea. Fors tilida. Fors tili bu tojik tili, fors tili bir til. Fors tilida, tojik tilida gaplashadigan xalq ham juda ko'p dunyoda. Erondan tashqari o'zimiz O'zbekistonda nechta joylarda mana fors tili bilan o'zbek tili bir xil gaplashiladi. Bu tilda chiqqani ham butun dunyoga foydali. Ingliz tilida. Ha, bu ingliz tili butun dunyoga tarqalgan til. Butun dunyo xalqlarini, davlatlarini bir-biriga aloqasi, munosabatini vositachisi bo'lib turgan til. Bu ham juda ahamiyatli. Fransuz tili ham shunaqa. Albatta, buni bizlar kelgusida Yevropa mamlakatlari va shu bilan birga AQSh davlatida taqdimotini o'tkazmoqchimiz. Albatta, Tashqi ishlar vazirligi hamkorligida o'sha joydagi elchixonamiz bilan birgalikda buni taqdimotini o'tkazishimiz albatta rejalashtirilgan, chunki bu kitoblarga, ya'ni xususan mana shu temir tuzuklariga bilamizki, Yevropani qiziqishi juda katta. Amir Temur hazratlarini o'sha davrdagi buyuk jasoratlari va o'sha haqidagi tarixda albatta har bir yevropalik yoki har bir masalan deylik xorijdagi davlatdagi fuqarolar bunga ya'ni befarq qaramagan va shuning uchun ham bizlar shuni maqsad qo'ydikki, albatta kelajakda o'sha mamlakatlarda taqdimotini o'tkazish va kitobxonlarga buni yetkazib berishni albatta maqsad qilib qo'yganmiz. Muloqotlar o'z o'rinda e'tirof etilgandek, shoir, O'zbekiston yoshlar murabbiyi Mirzo Kenjabek tarjimasidagi Maxtumquli g'azallaridan iborat Oshiqlar haq ishqinda to'plamining taqdimoti bilan uyg'unlashib ketdi. O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi bilan hamkorlikda amalga oshirilgan ushbu manbadagi diniy tasavvufiy she'rlardan iborat ijod namunalari mazkur kitobda to'laligicha qamrab olingan. Hazrati Shayx shoir Vali Zot Maxtumqulining Oshiqlar haq ishqinda kitobining taqdimotini ham ko'rdik. Kitobga e'tibor an'anasi bizning xalqimizda saqlangan. Masalan, deylik, Maxtumquli devonining turkman xalqiga yetib borishi va turkman arboblarining bundan minnatdor bo'lganligi, Abdurahmon Jomiy kitoblarining Tojikiston xalqiga yetib borib u yerda qancha minnatdorlik so'zlariga sabab bo'lgani, shuningdek Igor Savitskiyning albom kitobi Rossiyaga yetib borib, uning O'zbekistonda, xususan Orol bo'ylarida, Qoraqalpog'iston hududlarida kechirgan sarguzashtlari va tarixi qissalari deylik Rossiya kitobxonlariga yetib borganda,
kanday minnetdarlık sözlerine sebep bo'lgani. Shuningdek yana Hazreti Hoca Ahmet Yassavi'nin uluq izdoshi Yunus Emro devonining Türkiye kitobxonlariga yetib borib, u yerda qanday minnatdorlik so'zlariga sabab bo'lgani butun dunyo xalqlariga ommaviy axborot vositalari orqali, ijtimoiy tarmoqlar orqali ma'lum. Umuman olib qaraganimizda yurtimizda kitobxonlikni rivojlantirish masalasiga alohida e'tibor qaratilmoqdaki, albatta bularning barchasi mutaxassislarning e'tirof etishlaricha inson kamolati bilan chambarchas bog'liq. Asli uning tarixi olis o'tmishga borib taqaladi. Yana ulug' shayxlardan birlari agar bir tuya karvonining birinchi tuyasiga kitob ortilgan bo'lsa, shu tuya karvonining oxirgi tuyasining arqonini men betahorat ushlay olmayman deb kitobga na qadar ulug' muhabbat ko'rsatish lozim ekanini izhor qilganlar. Mana shu ma'noda bu an'ana, ya'ni kitob hadya qilish, kitob yetkazish, kitob berish an'anasi bizning davlatimizda ham, bizning xalqimizda ham yaxshi saqlangan. Muallif 18-chi asr ma'rifiy she'riyatining buyuk darg'alaridan biri bo'lib, butun turkiy xalqlar uchun sevimli shoir, ma'rifatli simo, turkman xalqining ma'naviy taraqqiyotiga beqiyos samarali ta'sir ko'rsatgan zotlardan biridir. Maxtumquli turkman adabiyotini jahon adabiyoti cho'qqisiga ko'targan shoir hisoblanadi. Maxtumquli hazrat haqida gapiradigan bo'lsak, asli bizning Sharqshunoslik instituti qo'lyozmalar xazinasida saqlanayotgan shakllarida eski qo'lyozma va toshbosma asarlarning hammasi mahdum quli, ya'ni mahdum bu agar bir kishining bizning ko'pincha bizning sharq an'anamizda ajdodlarida ulug' shayxlar, ulug' zotlar o'tgan bo'lsa, shu ulug' shayxning etagida xonadonda yetishgan zotlar mahdum deyilgan. Mahdum quli hazratning otalari Davlat Muhammad Ozodiy ulug' shayx alloma va shoir bo'lganlar. U kishining Vazi Ozodiy kitobi O'zbekiston kutubxonalarida saqlanadi. Shuningdek, yana Maxtumquli hazratning o'z kitoblari ham saqlanadi. Maxtumquli hazrat she'rlarda aytadilarki, Maxtumquli sen dam badam oxirat sari ur qadam, yaxshi yomon barcha odam ajalning giriftoridir. U kishining hayoti ham, ijodi ham bugungi O'zbekiston hayoti bilan bog'liq ekanligini kuzatamiz. Masalan, o'zlari Hazrat Alisher Navoiy manbalaridan bahri olib o'sgan bo'lsalar, yana bizning ulug'larimizdan Hazrat Hoja Said Amr Kulot pirimizni, Hazrat Hoja Shoh Bahovuddin Naqshband Buxoriy Uvasi pirimizni, Hazrat Shayx Zangi ota hazratlarini va boshqa bir qancha ulug'larni o'z she'rlarida ko'pdan-ko'p she'rlarda zikr qilganlar. Jumladan Dehistonning bayrinda Bog'di Saboni ko'rsam, Bahovuddin Mirkulol Zangi boboni ko'rsam degan she'rlari ham bor. Uning asarlari umum bashariyligi va hamma davrlar uchun hozir javobligi bilan xalqni maftun etib kelmoqda. Shu bois barcha turkiy xalqlar, jumladan o'zbek xalqining ham ma'naviy mulkiga allaqachonlar aylanib ulgurgan. She'rlari yod olinishi barobarida qo'shiq qilib kuylanib kelmoqda. Maxtumqulning she'rlari ma'rifatdan iborat. Insonga yaratgan zotni tanitadigan, yaratgan zotning qudrati va san'ati, osmon, yer go'zalliklari, dunyoning mohiyati, dunyoda inson o'zining hayoti uchun bir go'zal yodgorlik qoldirishi lozimligi, inson hayotda puch narsalar bilan, behuda lag'v bilan yashamasdan, balki sermazmun hayot qurib, oxirat saodatiga ham erishishi lozimligini o'z she'rlarida aytadi. Qisqa qilib aytadigan bo'lsak, Hazrat Maxtumqulning juda ulug' bir she'ri bor. Bu she'rda aytadilarki, Maxtumquli aytar barcha nasihat, Allohga qul bo'ling, Rasulga ummat, bilsangiz dunyoning barchasi hasrat, hasrat bilan bir-bir o'tib boradir. Hasrat deganda bu yerda inson o'tgan umrini orqaga qaraganda, ey umrim o'tdi degan bir pushaymonlik tuyg'usi bo'ladi har bir inson zotida. Endi mana shu pushaymonlik tuyg'usi insonda bir g'am bo'lib qolmasdan, balki oxirat saodatiga eltadigan bir quvonch bo'lishi lozimligini Maxtumquli mana shu nasihat she'rlarida bayon qilganlar. Faqatgina diniy mazmunda emas, balki tarixiy, ma'naviy, ma'rifiy, ilmiy, hayotni qaysi jabhasiga oid bo'lmasin, bizning tariximizda iz qoldirgan, xalqimiz uchun va kelajak avlod uchun manfaatli bo'lgan har qanday mavzudagi kitoblarni yig'ib, uni tarjima qilib, nashr qilib xalqimizga yetkazish Islom sivilizatsiyasi markazi, xususan mana Islom merosi bo'limining oldidagi eng ulkan vazifalarimizdan biri. Mana shu vazifalarni muvaffaqiyatli bajarishda o'zimizga ham, do'stlarimizga ham, jamoadagi safdosh do'stlarimizga ham muvaffaqiyat tilab qolaman.
Taqdimot marosimida har ikki beboha manba xususida mutaxassislar o'zlarining fikr va mulohazalarini bildirayotganlar, mazkur asarlar xalqimizning ma'naviy, ma'rifiy boyligini yanada oshirishga xizmat qiladi deya alohida ta'kidladilar. Muhammad Onzim Mavlonov, Erkin Azimov, O'zbekiston 24 telekanali uchun.